Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan yana bitta pritsepimizni Farg'onaga olib ketyapmiz. Buning razmeri 2.30 ga 1.30 bo'ldi. Juda baquvvat qilib tayyorlangan. Traktor teleshka resorlaridan qilingan mana. Juda baquvvat resorlardan Lacetti balonlar qo'yilgan. Bir mostlik, ikki mostlik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana bu pritsepimizni Andijon viloyati Baliqchi tumaniga olib ketyapmiz. Murojaat uchun mana telefonlarimiz: 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Mana 46 46 nomerlarga murojaat qilasizlar. Ichkarida ham tayyor pritseplarimiz 3-4 ta tayyorlanyapti mana. Aziz yurtdoshlar, buni Andijon viloyati Baliqchi tumaniga Xudo xolasa dostavka qilib beryapmiz. Lacetti balonlarda bo'ldi. Mana resorlari gazon pachka resorlardan. Вообще zo'r resorlardan qo'yilgan. Mягкий, 1 tonna 800 gacha bemalol bossa bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab dostavkamiz ham mavjud. Kelishgan holda dostavka qilib beraveramiz mana. Hozir elektromontajlarni qilyaptilar. Parkoplarini mana zamoklarni zo'ridan qo'yganmiz. 1 tonna 600 lik zamokdan qo'yilgan. Xudo xolasa hozir yarim soatlarda, 20 minutlarda yo'lga chiqamiz. Boshqa yana tayyor pritseplarimiz bor. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz mana. Bir mostlik, ikki mostlik tayyor pritseplarimiz ham bor mana. Eslatib o'tamiz, manzilimizni Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, Osiyo bozori yonida, mashina bozori yonida. Yerqo'rg'on tomondan kelaverishda, Eshanshaytdan kelaverishda mashina bozoriga yetmas 8 etajli domning ro'parasida 300 gina 300 metrcha qoladida mashina bozori. Shuning ro'parasida mana avtoskrap servisga kelaverasizlar. Har xil tayyor pritseplarimiz bor. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. O'rtoqlar, kimki layklarni bosib, syomkamizning kengroq tarqalishiga o'z hissasini qo'shsa, ishlari baroridan kelsin, boy bo'lsin deb qolamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz, o'rtoqlar. Aksiyamiz ketyapti. 10 yanvardan 30 yanvargacha oldingi sotilib turgan pritsepelarimizdan 1 million aksiya qilib beryapmiz. Bundan tashqari tentini yoki parkopini bonus qilib beramiz. Yana 1 million bonus qilib beramiz. Parkopini yo tentni bonus qilib beramiz. Oldingi sotilib turganlardan 1 million bonus qilib beramiz, Xudo xolasa. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz.